Sokin tunlar bag'ridi. Xush iforlar taraldi. Muborak juma kuni odam ato yaraldi. Allohim juma kuni gunohlarni kechirdi. Tavba qilgan insonga obi zamzam ichirdi. Biz ojiz bandalarmiz, ko'rsataylik iltifot. Shukr qilgan insonga jannat emish mukofot. Juma ayyom har inson qalbi quvonchga to'lsin. Allohim sevgan kun bu. Juma muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Barcha musulmon ahli, hurmatli yurtdoshlar, barcha-barchangizni Hajjul Masokin Sayyidul Ayyom juma ayyomi bilan chin qalbimdan muborakbod etaman.